O, joningdan maza qildi mana shu ekan boru. Tortin aka, tortin. Kelaverasizlarmi Boburjonni ko'liga? 2026-yil 8-mart bugun. Mana ovchilarimiz hammasi shu yerda. Kelaverasizlar mana. Hamma tarafda результат 8-mart. Baliqlar ham bilyapti shekilli bayramligini boru. Mana. Hozir oldingizmi shuni? Kelaverasizlar mana Boburjonni ko'liga. Ikkita сразу 8-mart. Uyga bemalol kirasiz ekan, taqayavering. Uchta bo'ldi. Подарка 3 ta bo'ldimi? Kelaverasizlar erta bilan. Soat 11 da 3 ta baliqni ushlab mana bitta клиент. Stollar bor, o'tirgani sharoitlar bor. Kelaveringlar hammalar. Men o'zim ham shu yerda baliq ushlayapman bugun. Yana bitta результат. Qanday результат keladi sizlarga? Mana shu akam ikkinchisini oldi. 5 minutda ichida mana. Aka, o'ta omadli odam ekansiz. Mana. Ikkinchisi. Yana bitta результат mana kelyapti. Mana yana результат. Onasini yemsin. Joning sog' bo'lgin. Bosan aka. Mana shu o'zidan 10 minutda enasini yemsin. To'rtta chiqdi ana. Aka, shu baliqqa dam solyapsiz shekilli siz. Mana ikkinchisi. Sho'g'ay? Nechta oltita shu ordingizmi? Nechta bo'ldi? Ya to'rtta bo'lsa, ikkita, oltita. Oltita sen hisoblab qolibdi ekan boru. Har 5 minutda achyapman shu akamga.